Ukrayinaning Petropavlovka qishlog'iga rus qo'shinlarining kechagi hujumida Vitaliy Lilik omon qoldi. Biroq uning 25 yashar qizi Yekaterina va 2 nevarasi og'ir jarohatlangan. Otsa vse rozvalene, otam vse rozvalene, vse toy dim stoyit. Bu yerda ham, u yerda ham hamma narsa vayronaga aylangan. Hamma joyda tutun va sukunat. Men yerto'la tomonga qarab yugurdim. Ular yerto'ladan turib baqirishardi. Borib qarasam, zinapoya qonga belangan. Bu qizim Katerinaning qoni edi. Metal bo'lagi uning qo'lini kesib ketgan edi. Harbiy shifokorlar ularni Xarkovdagi kasalxonaga yetkazgan. Katerina probila ei ruku popav oskolok. Urushdan avval ushbu qishloqda 3000 ga yaqin odam yashagan bo'lsa, hozir u yerda atigi 800 kishi qolgan. Rossiyaning Ukrainaga bosqini oqibatida jami 14 million ukrainalik o'z uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lgan. BMT ma'lumotiga ko'ra, bu so'nggi 10 yilliklardagi eng keng ko'lamli va misli ko'rilmagan ko'chishdir. Ukrainaga urushning 253-kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Aziz Nur. Assalomu alaykum. Frontdan olingan xabarlar. Bugun ham Rossiya Ukraina shaharlariga hujumlarni davom ettirdi. Tunda Dnipropetrovsk viloyatida Rossiya qo'shinlari uchirgan 4 Iron droni urib tushirildi, deb yozdi viloyat harbiy ma'muriyati rahbari Valentin Riznichenko. Biroq uning aytishicha, ayrim dronlar nishonga tekkan. Krivoy Rogda energetika va suv ta'minoti infratuzilmasi obyektlari jiddiy zarar ko'rgan. Pavlogradda esa sanoat korxonasi zarbaga uchragan. Qurbonlar va jabrlanganlar haqida hozircha ma'lumot yo'q. Situatsiya na peredoviy, zokrema na Donetskiy. Donetsk viloyatida frontda eng shiddatli janglar davom etmoqda. Dushman hujumini qaytarishda ko'rsatgan jonbozligi uchun 10-chi tog' brigadasi va 79-chi havo hujumidan mudofaa brigadasi jangchilarini alohida ta'kidlamoqchiman. Hozir u yerda ayniqsa vaziyat og'ir. Har kuni ruslarning o'nlab hujumlari, biroq yigitlarimiz mustahkam turishadi va bir qarich yerni ham berib qo'yishmaydi. Bu haqiqiy qahramonlik. Donetsk viloyatini himoya qilgan barcha yigitlarga rahmat aytaman. Це справжній героїзм. Я дякую усім, хто захищає нашу Донеччину. Shuningdek, bugun Ukraina rasmiylari Rossiya infratuzilma obyektlari, jumladan Zaporojye AES stansiyasi elektr ta'minotiga zarar yetkazganini ma'lum qilishdi. Ukrainaning Energoatom kompaniyasi hujumdan so'ng Zaporojye atom elektr stansiyasi elektr tarmog'idan uzilib, dizel generatorlariga ulanganini xabar qildi. Energoatom AES'da 15 kunga yetadigan yoqilg'i zaxirasi borligini ham qo'shimcha qilgan. Xersondan olingan ma'lumot. Rossiya tomonidan anneksiya qilingan Xerson viloyat ma'muriyati binosidan Rossiya bayrog'i g'oyib bo'ldi. Mahalliy nashrlar va rus matbuoti bu haqdagi foto va videolarni e'lon qilishdi. Hozircha bu borada rasmiy izoh berilganicha yo'q. Biroq Rossiya viloyat aholisini majburan evakuatsiya qilishni davom ettirmoqda. Endilikda Xerson viloyatining Dnepr so'l sohilida yashovchi aholisini ko'chirishga kirishgan. Bu haqda xabar qilgan Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabiga ko'ra, Dneprning so'l sohilidagi Velikaya Znamyonkadan to Novaya Kaxovkagacha barcha shahar va qishloqlar aholisini ko'chirishmoqchi. Tahlilchilar buni Rossiya shaharni Ukrainaga topshirish harakati bilan izohlashmoqda. Kecha bosh shtab rossiyaliklar Dneprning sharqiy qirg'og'ida mudofaa inshootlari va g'ovlar qurayotganini bildirgan edi. Ayni paytda Britaniya harbiy razvedkasi Ukraina urushiga doir yangi hisobotni Rossiya armiyasining harbiy texnika talofatlariga bag'ishladi. Razvedkachilarga ko'ra, Rossiya harbiylari qo'mondonlik ularni eskirgan BTR-larda jang qilishga majbur qilayotganidan g'azabda. Askarlar ularni konserva bankalari deb atashadi. Oktyabr oyi o'rtalarida Ukraina qurolli kuchlari faol qarshi hujumga o'tgan pallada Rossiya armiyasi kuniga 40 tadan ortiq zirhli texnikasidan ayrilgan. Bu har kuni bittadan batalyon yo'qotildi deganidir. Rossiyaning urush strategiyasida zirhli texnika tank qismlari va artilleriya markaziy o'rinni egallaydi. Biroq hozirda Rossiyaning Ukrainadagi qo'shinlari artilleriya snaryadlari va SOS holatdagi zirhli texnika yetishmovchiligi bilan bog'liq qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Buyuk Britaniya mudofaa vazirligi ekspertlariga ko'ra, so'nggi haftalarda Rossiya kamida 100 ta tank va BTR-larga ega bo'lgan. Ularni Rossiyaga Belarus armiyasi bergan. Kecha AQSh Shimoliy Koreyani ham Rossiyaga yashirincha artilleriya snaryadlarini yetkazib berishda aybladi.
Back in September, North Korea publicly denied that it intended. Pxenyanning raddiyalariga qaramay, Shimoliy Koreya Rossiyaning Ukrainadagi urushini yashirin ravishda katta miqdordagi artilleriya snaryadlari yetkazib berish bilan dasteklamoqda. Shu bilan birga ular harbiy jo'natmalarining haqiqiy manzilini yashirish uchun yuklarni Yaqin Sharq va Shimoliy Afrika mamlakatlariga jo'natilayotgandek ko'rsatishga urinmoqda. As though they're being sent to countries in the Middle East or North Africa. Oq uy ikki oy oldin ham ayni mavzuda razvedka ma'lumotlarini oshkor qilgan edi. AQSh razvedkasi Rossiya Ukrainada davom etayotgan urushda foydalanish uchun Shimoliy Koreyadan millionlab raketa va artilleriya snaryadlari sotib olayotganini aniqlagan. Eron ham Rossiyaga qurol yetkazib berayotganlikda ayblanmoqda. Biden ma'muriyatining bildirishicha Eron Qrimga dronlardan foydalanishda texnik yordam ko'rsatish uchun o'z mutaxassislarini yuborgan. Eron Rossiyaga dron yetkazib berayotgani va harbiy yordam ko'rsatayotganini rad etib keladi. Ayni paytda Rossiyaning BMT xavfsizlik kengashidan Ukrainada AQShning biologik qurol dasturlariga egaligini tekshirish so'rovi e'tiborga olinmadi. The United States voted against this resolution. Qo'shma Shtatlar ushbu rezolyutsiyaga qarshi ovoz berdi. Chunki bu da'vo yolg'on ma'lumotlar, vijdonsizlik va tashkilotga nisbatan mutlaqo hurmatsizlikdan boshqa narsa emas. Birgina Xitoy BMT xavfsizlik kengashida ko'tarilgan Rossiya rezolyutsiya loyihasini yoqlab ovoz berdi. BMTning qurolsizlanish dasturi rasmiylari Ukrainada biologik qurollar yaratish dasturi mavjudligidan xabardor emasligini aytib keladi. Rossiya Ukrainada kimyoviy va biologik qurollar laboratoriyasi masalasini BMT xavfsizlik kengashida bir necha bor ko'targan. AQSh va Ukraina Rossiyaning ayblovlarini rad etib keladi. Ufadan olingan xabar. Ufa sudi 4 nafar mahalliy talabani uyushgan jinoiy guruh tarkibida terrorchilik qilganlik bo'yicha jinoyat ishi doirasida hibsga oldi. Bu haqda Boshqirdiston sudlari matbuot xizmati bildirdi. Talabalar 12 yildan 20 yilgacha qamalishi mumkin. Tergov iddaosicha 4 tala talaba Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirganiga norozilik tariqasida kamida 5 marta shahardagi temir yo'lning elektrotexnik uskunalarini ishdan chiqarishga harakat qilgan. Ufalik talabalarning harakatlariga munosabat bildirgan Rossiya xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev Telegram kanalida bu kabi diversantlarga o'lim jazosini qo'llash zarurligi to'g'risida yozdi va o'lim jazosini qayta tiklashni taklif qildi. So'nggi xabarimiz Toshkentdan olingan. O'zbekistondagi tijorat banklari 23-sentabrda to'xtatilgan Rossiyaning Mir kartalarini bu yaqin orada qabul qilishni rejalayotgani yo'q. Markaziy bank rahbari Mamarizo Nurmurodov Kommersant nashri bilan suhbatda buning sabablariga batafsil to'xtalmagan. O'zbekistonda Rossiya kartasining to'xtatilishi AQSh Moliya vazirligi Mir kartalariga xizmat ko'rsatayotgan xorijiy banklarga sanksiya joriy etilishi haqidagi ogohlantiruvidan so'ng yuz berdi. Mir kartalarining O'zbekistonda to'xtatilishi mobilizatsiyadan qochgan rossiyaliklar oqimining mamlakatda ko'paygan bir paytga to'g'ri keldi. Rasmiy statistikaga ko'ra, joriy yilning 9 oy ichida O'zbekistonga salkam 400 ming rossiyalik kelgan. Bugungi ana shular Ukraina, mintaqa va dunyoda sodir bo'layotgan muhim yangiliklarni Ozodlikning YouTube va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi kanallar orqali kuzating. Videoga like bosish esingizdan chiqmasin va albatta bizga obuna bo'ling. Rahmat, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqelikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.